Umidjon Hasanov hozirda 19 yoshda. Ayrim sabablar bilan unga tug'ilganlik haqidagi guvohnoma berilmagan edi. Uzoq yil davomida qahramonimiz va oila a'zolarini qiynab kelgan masala 3 tuman adliya bo'limi aralashuvi bilan hal etildi. Men o'g'lim 2001-yil 10-martda tug'ilgan. Shu yillardan bir mobaynida men harakat qildim. Aqa yurdi, baqa yurdi, nima qilib qog'ozlarni to'plab harakat qildim, qarorini chiqarib berish olmadi. Adliyadagi bo'lim boshlig'i Halimjon Sobirovga keldi. Mana shu qolgan sudi raisi Akramjon Akram bilan birgalikda qaror chiqarib berishdi. Ma'lumot o'rnida joriy yilning o'tgan davri mobaynida tuman adliya bo'limi tomonidan 2020-yilning o'tgan davrida 246 ta murojaat kelib tushdi. Shu murojaatlardan qariyb 200 ga yaqin murojaatlar qanoatlantirildi. İş haqqi masalasi bo'yicha juda ko'p murojaatlar kelib tushdi. Qariyb 75 milliondan oshiq summa ish haqlari ana shu xodimlarga qaytarildi. Bundan tashqari tadbirkorlarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yaqinda mana tadbirkorimiz murojaat qildi. 160 milliondan oshiq summa o'sha ushlab qolinganligi bo'yicha murojaat qildi. Shu bo'limni sa'y harakatlari bilan ana shu summani hisob raqamiga qaytarishga erishdik. Jumladan bo'limimizga ana shu juda uzoq vaqtdan beri tug'ilganlik haqidagi guvohnomani olish masalasida turli idoralarga murojaat qilib, natijaga erisha olmay yurgan fuqaroimiz murojaat qilgandi. Bu murojaatni ham biz atroflicha surishtirib o'tkazib qanoatlantirishga erishdik. Men 3 tuman adliya bo'limining bosh maslahatchisi Bahodir Qodirovman. Temur Malik Vohidov, Boymirza Xalilov, Namangan.